Torting, bo'shating, torting, bo'shating, torting, bo'shating, torting, ushlab qoling. 1, 2, 3, 4, 5, bo'shating. Yana ushlab qoling. 1, 2, 3, 4, 5. Endi tezlashamiz. Bo'shating, torting, bo'shating, torting, bo'shating, torting, bo'shating, torting, ushlab qoling. 1, 2, 3, 4, 5. Yana tezlashamiz. Bo'shating, torting, bo'shating, torting, bo'shating, torting. Yana ushlab qoling. 1, 2, 3, 4, 5. Xo'sh, aziz ayollar, bu video nima uchun, qanday usul, nimaga kerak? Bu video kichik chanoq tozlaridagi mushaklarni tonusini keltiradi. Eng asosiy qin devorlarini mustahkamlaydi, siydik usholmaslikni oldini oladi. Agar bu video sizga yoqqan bo'lsa, dugonangizga yuborib qo'ying. Menga obuna bo'lish esdan chiqmasin.